Assalomu alaykum, Yangi bozor kanalining hurmatli obunachilari, YouTube chorva semental ishqibozlari. 2025-yil 17-mart Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanida akalar, xudo xolasa 10 bosh yetuk bo'g'ozlarimiz bor akalar. Shu yerda xudo xolasa chiroyli qilib ko'rsatib beramiz. Kanalimizda mehmonlar, albatta obuna bo'lib qo'yinglar akalar, xudo xolasa mollar videolarimiz birinchilardan bo'lib yetib borishga birinchilardan bo'lib ko'rasizlar. Videolarimiz yoqsa, bittadan laykni bosib, kommentariyaga o'z fikrlarini yozib qoldiraverasizlar. Bu yerda akalar ikkinchi qorin, birinchi qoringa hali tug'magan xunajin mollarimiz bor. Narxlari, sifati to'g'ri kelib qolsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Доставка lari Tojikiston, Qirg'izistonga ham bor, kelishilgan holat ichida. Hozir O'zbekistonda 12 ta viloyatga доставка qilib berilaveradi. Ammo Tojikiston, Qirg'iziston kelishilgan holat ichida. Mollarga o'zlaring ko'rib bahoda beraverasizlar. Mollar qaranglar, birinchi qorin emaslar ham to'rt kuraydi. Rosa g'oyasiga yetib qochgan mollar. Qoni, hamma yo'g'ini tekshirib olaverasizlar. Qoni, yelini, oyog'i, hamma yo'g'iga garantiyasi bor. Xudo xolasa hozir tashqariga bitta-bitta olib chiqib ko'rsatib beramiz. Mana unisini qaranglar. Mol chempionlar akalar. Voy mashalloh akalar, mana. Boshladi bir boshdan. Molni qaranglar turishini. Jonivorni. O'ta ham katta gigantidan so'raganlar. Molni qaranglar turishini akalar. Pulini qizig'i yo'q deganlarga topib kelamiz doim. Pulini qizig'i yo'q degan topiladi akalar mana. Bir tonna 200 ko'rsa kerak. Hali ag'da odam ko'rinmaydi akalar. Mol turishini ko'ryapsizlar o'zlaring. Endi ipga tushmagan ekan bu. Загон da bo'sh yurgan. Bu tish to'g'risidagi mollar chiqadi. Endi bular tez trendga chiqish kerak. Mana uni qaranglar. Narxi 75 million. 75 million. 75 million. Narxi 75 million. Qaddiki bu? Germaniya. Germanskiy variantlar. 91lik. Qanchada tug'adi bu? Tug'ar bir orada. Molni qaranglar. Bittadan laykni bosib qo'ying aka, mana. Havas qilgan bo'lsangiz, bir donadan laykni bosib qo'ysiz, xudo xolasa tez kunlarda sizda ham bo'lsin mana shunaqalarni. Mol chempioni. Mana. Rangi ham o'ta ham tiniq. Yelinlari mana. Yuvosh, yuvosh, to'rtta joyda yana. Mana. Mana akalar, keyingisi mana. Buni qaranglar. Mollar nomer 1 lari kelgan. Bir-biridan o'taman deya bu jonivorlar. Bu ham edi bizda nomer 1. Bu ham germanskiymi? Germaniya bular. Bu ham germanskiy variantlardan. 50 tadan sut beradigan mollar. Qachon tug'adi bu? Bor, 7 oylik bo'ldi. 7 oylikmi bu? Mana, yelinlar. Shularni ko'rsatib. 50 talik variant bular. Mana. Mana baki. Ancha unaqa bo'ldi. Nimasi chiqaringan bu? Ikkiga. Mana akalar. Molni qaranglar. Buni narxi nechi pul? 70 million. 70 million bu. Mana 70 million kami bor ekan. Tojikiston, Qirg'izistonga boshqa narxda kelishilgan holatda ularga. Jonivorni qaranglar. Mana yelinlar. Uzun-uzun bir qavishda. Keyingisini olib chiqamiz hozir. Navbatdagi sementalimiz mana. 75 ligi. Tonnali yana bu ham. Bu jonivorni uzunligini qaranglar buni. Mana do'stlar, rangi o'ta ham tiniq ekan buni ham. Mollar качество simi? Yelinini qaranglar jonivorni. Bitta bermaydiganlarga sotaman, tamom. 50 ta beraveradi yengil. Mana akalar, ipga tushmagan ekanda bu. Yelinni qarang. Yaqin. Necha kunda tug'adi? 20 kunda. Mana do'stlar, ipga tushmagan ekan bu. Jonivorni qaranglar. Mana. 4 sol uzun ekan bu. 4 sol uzun ekan jonivor. Mana. Bu yuvosh, jonivorni ipga tushmagan xolos. Mana. Voy mashalloh. Birinchida yana sherigi. Birinchida chiqqandi. Narxi 75 million. 75 million buniki. Qarayman. Tug'ar, yana 20 kunda tug'adimi? 20 kunda tug'adi. Orqalarini ko'rib sizlarga ko'rsatdim hozir. Mana uni qaranglar do'stlar. Bunaqasini topib berishsa, olaveraman 65 ta. O'zingizdan O'zini. o'rnaveradi mana shunaqalari. Akalar bo'lsa. Mana uni qarang turishini. Jonivorni. Aloqaga chiqaverasizlar hozir. Miyaga damni olaverasizlar akalar. Qimmat qimmatib niyat yozmanglar. Havas qilsalar ham xudo xolasa bo'laveradi mana shunaqalar. Mana do'stlar, keyingisi. Mana uni qaranglar. Jonivor. Ikkinchi qoringa bu ham. İkincisi, ikincisi. Yaqin. Mana uni qaranglar. Yetuv. Yuvoshligi hamma yo'g'i joyida omad. Ipga tushmagan ekan xolos, zayonda bo'sh yurgan. Bu ham yaqinmi deyman a? Yaqin, yaqin. Ko'rsating. Ha. Tomoni shu. Ha, do'stlar. Nechinchi qoringa bu? İkinchisiga bu hamma. Bu birlar chiqadi bundan keyin. Birinchi qorindagilar chiqadi. Bu ham germanskiymi? Germaniya. Germaniya. Narxi nechi pul? Narxi 70 million. Mana do'stlar, molni qaranglar. Chempion yo'q. Sut tomirlarini ham ko'ryapsizlar, qo'nni beradi bu qaranglar. Sut beradigan mollar bu. Aloqaga chiqaverasizlar. Hozir keyingilarini olib chiqamiz yana. Tezda-tezda chetcha ma'lumotlar berilaveradi. Do'stlar, mana keyingisi. 70ligi mana. 70 million ekan bunisi ham. Jonivorni qaranglar qo'nini. To'ylarni ko'ryapsan mollarni. Yelilar. Ranglari ham tiniq. O'liqdan. 4 son so'raganlar ya. Qo'ni o'ti ham katta ekan mana. Jonivorni. Bu germanskiy bu ham. Ha. Germaniyada mol zo'r, Germaniyada ular akalar. Havosi toza. Germaniya Avstriyani molni olib boqishaveradi. Boqaverasizlar. Simental yurasizlar jonivorni. Mana. Nechta sut beraveradi bu ham? Elitalilar. Elitaga bu ham. Mana. Do'stlar. Aloqaga chiqaverasizlar. Oyoq qo'li hamma yo'g'i joyida. Qo'nigacha tekshirib olaverasizlar. Mana. Bolasi mayt turibdi. Mana yerlari ham katta katta. Do'stlar, birinchi qorinlardan chiqishni boshladi. Tug'magan variantlardan. Mana jonivorni qaranglar. 4 sonli. Sheriklar nechtadan sut bergan mana shularni? Tojikistonga ketgan 70%. Nechtadan sut bergan o'sha? 38 42tagacha sut bergan. 42 tagacha sut beraveradi do'stlar, ko'rilgan sheriklar bergan. Birinchi qoringa hali bu. Bular qisir chiqib Qisir chiqib bosh yerda qochda, simentalda. Mana sherigi ham bor mana. Mana unisini qaranglar. Dumi kalta variantlardan. Mana rangini qarang, jonivorni. Dumisini chisakka o'rab ketib qoldi. Bu qarang. Voy mashalloh. Turishini qaranglar bu jonivorni. 9 kilodan kam tushsa pul bermaydi. 9 kilodan. Ikkovi ham. Ikkovi ham. Mana. Akalar, narxlari-chi jubiga. Narxlarini 130 million so'raymiz, qayeri bor? Jubiga. 130 million so'm kami bor ekan. Mollar qaranglar. Birinchi qoringa. Yuvoshligini qarang. Tekshirib olaveradi. Kelajagini Mana. olaman. Yellarni qaranglar. Mana do'stlar, 130 million so'm kami bor ekan. So'raverasizlar telefon qilib. Dastlabkasi ketdi O'zbekiston bo'ylab 12 ta viloyatga. Mana. Kam 35 tadan. Mana qaranglar, voy mashalloh. Yangi fermer akalarimizga tavsiya qilaman. Uzoq-uzoq fermada sog'ib ichaverasizlar do'stlar. Ketib qolmasin. Joning sog' olsin sizlarni. Mana buni qarang, voy mashalloh. Mana do'stlar, keyingi yana ikkita birinchi qo'ringan mollarimiz. Bular kurashish chiqmagan hali. Toza Yevropa. Toza Yevropadan kelgan do'stlar bular. Ha. Jonivorlar. Bular qachondan sigir o'ladi? Bular 3-4 oydan bor. 3-4 oydan bor ekan tug'ishiga. Bir jup olaman deydiganlarga bag'riyam akalar. Bular, bular hunarchilar. Kelajagi shu hayoti oldinda bular. Hayotash fermerda buniki. Fermer akalarimiz bo'lsa juda baraka topadi-da bular. Bo'ylari ham ammo katta mollar. Yevropada ham yo'q hozir. Mana. Jupiga yengildir bular a? Yengil emasmi bular? Bunaqa mol arzoni bo'ladi. Oxirida ikkitani kelishtirib olmaymizmi bitta? Hali bozorda hashakni ham 95 million. Mana. Do'stlar, 65 dan ekan. Kami bor ekan. Mana. Jonivor. Muxlislar eshitib qolibdi aytdi. 130 million jufiga 65 milliondan. U yerda ham 65 million deyishyapti, 60 ga berishadi shekilli, shu bilan deyishyapti. Chetda turib hali. Adil ham aytdi, 65 dan bir donasi. Bir donasi 65 milliondan. Do'stlar, kami bor ama. Ha. Bunaqa qizlar qayerda bor aka, qarang. O'shanga Buni yangi tuqqanini ham 15 mingga sotishyapti-yu. Mana. Bo'lu 5-6 oydan bo'g'on. Ranglarini qarang buni. Do'stlar, oxirgisi. Birinchi qorin bu. Bu ham birinchi qorin. Oxirgi molim. Biz bu yaqinroq bu 8 oylik bo'ldi. 8 oylik. Jonivorni qaranglar do'stlar. Birinchi qoringa mana molni yaxshisi mana. Oyoq qo'li, yelini, hamma yo'g'i garantiyasi bor. Xonagacha. Narxi nechi pul buni? 55 million. 50 millionga bo'lmaydi. 50 tepasi. Nima? Kelishtirib beramiz. Kelishtirib beriladi. Qo'li uch telefon qilaversin. Telefon qilaverasizlar do'stlar. Kelishtirib beriladi. Mol Ertaga to'g'ri kelmayapti hozir. bugun bu 55 bo'lsa, ertaga narx o'zgarib ketyapti 3 akalar. oydan keyin, 2 oydan keyin bo'l yaqinlasa yetilsa bo'lmaydi-da mana. Aha. Boshqa qo'lar narxi. Hozir shu narx. Mollarimiz tugadi akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hamma chorvasiga Alloh fayz baraka etsin. Videolarimizda xato va kamchilik bo'lsa, uzr so'rab qolamiz. Sog' bo'linglar akalar. Do'stlar, mollar qaranglar, nima deyapti bu jonivorlar. Birinchi qoringa, uchovi ham. Narxini ko'pchilik so'rayapti. 130 million so'm kam bor jupga. Eng kamida 35. Mollar qaranglar. Bir jup zo'rini olaman deydigan ukalarimizga Instagram yuklatayotgan akalarimizga to'liq videosi o'sha YouTube'da Yangi bozor kanalimizda do'stlar, o'shani o'tib ko'rsalar ham bo'laveradi. Yelinlarni qaranglar, mana birinchi qoringa. Sheriklari 42 ta, eng baland 42 ta, eng past 38 ta sut bergan ekan mana shular. Sheriklari akalar. Mana. Bir jup. Aloqaga chiqaverasizlar. Mollar qaranglar, bir-biridan zo'r. Bittasi shoxli, bittasi to'qol variant. Kal. Mana. Rangi ham, o'ti ham tiniq. Необычный si. Mashalloh. Akalar, kuvach chiqmaganlardan keldi. Bezodjon, like bosing mana. 5-6 oydan bo'g'oz. Janivor. Mollar 5-6 oydan bo'g'oz ekan hali. Ancha borib qochirib yuboradi. Narxi 130 million do'stlar. Yevropa. Deyatib yozolmanglar hali. Havas qilinglar, xudo xolasa tez kunlarda sizlarda ham bo'lsin. O'tgan safar ham olib kelganmiz, yana qachon olib keladi degan aytib Instagramga qo'yamiz. Kimga yoqib qolsa, YouTube'ga ham chiqyapti, aloqaga chiqib